200 mingga olishibdi. Cho'ja bu? To'la ekan. Zot qanaqa? Tulami bu? Yo'q, jo'ja. 7 oylik, endi chaqirdim. Vahsh katta ekan, ha? Vesi necha kilo chiqadi? Hozir 4,5 kilo, 6 kilogacha bo'ladi bu. 6 kilogacha, 7 oylik. Zot qanaqa edi buni? Ha? Zotini bilmas ekan. 1 million kam bor ekan. 94lik. 508 95 08. Bozoringizni bersin. Ha? Aprel vischi. Vis 4 kilo. Zot qanaqa? Karis? Qancha deyapsizlar? 1,5 million. Telefon nomerlari necha? Ayting. No yo'q ekan, ha? Bittalar aytinglar, ha? Ayting. Nomer yo'q-da. Telefon nomeri yo'q ekan. Qaysi oyiki bu? Aprel. Zot qanaqa? Bir xil haligini ham tanasi ekanda. Vischi. Visi. 4 kilo 200. Qancha bu? Narxi ham bir xil ekan. Endi bunga telefon nomeri atmasangiz bo'lmaydi, iloji yo'q. Necha? 94lik. 94lik. 806 0030. Ikkalasiga ketaveradi alangan. Bozoringni ham 5 so'm. Makyo. Qaysi oyiki bu? Ular 2 kilo. 2 kilo 600 mingmi? Zot qanaqa? Karas. Karas vischa. Telefon nomerlari necha? 90lik. 279 77 33. Bozoringizni bersin. Qaysi oyiki bu? Mart. May, may. May. Zot qanaqa? Karas. Karas vischa. 4 kilo, 3 kilo 800. 3 kilo 800. Puli 1 million kam bor ekan. So'rashdimi? Yo'q, endi so'rashar ekan. Narsa, telefon nomerlari necha? 88 88lik. 177 177 7886. Kami yo'q. 7886. Kami yo'q ekan. Bozoringizni bersin. Ne kiyonmi, xo'rozmi? Qaysi oy ekan? Iyul. Vischa? 2,5 kilo. Zot qanaqa? Zoti? Turkda. Puli qancha? Puli? Puli. Ko'targanga beraversak. Telefon nomeri ayting qani? 93lik. 93lik. 166 166 93 93 36. 36. Bozoringni ham bersin. Makyo cho'jami? Kattaroq bo'lgan cho'jadan chiqqan. Cho'jadan chiqqan. Tuxumga kiradi. Ha, cho'ja yerga qo'yib. Zot qanaqa? Zot qashaka uzumniki. Qashaki. Puli qancha? Puli 80 ming. 80 ming. Telefon nomerlari necha? 93lik. 93lik. 166 166 93 93 36. Gap yo'q. 36 bozoringizni bersin. 300 ming kam bor ekan. Zot qanaqa makyon? Tuxumda ekan. Zot qanaqa? Karis ekan. Telefon nomerlari necha? 77lik. 020 77 20. Bozoringizni bersin. Zot qanaqa buni? Karis vischa. 3 kilo 800. Qaysi oy ekan? May 2 ekan. Puli qancha? Qancha? 800 ming ekan bu. Telefon nomerlari necha? 99lik. Ha? 261 56 66, ha? Bozoringizni bersin. Qaysi oy ekan bu? Dekabr. Dekabr. Kivis qancha? 4 kilo 6 bor. 4 kilo 6 ekan. Zot qanaqa buni? Zoti? Karis aka. Puli qancha? Puli 1,5 million ekan. Telefon nomerlari necha? Telefon nomerlaricha? Telefon nomer 90 697 71 17 mi? 71 17. Bozoringizni bersin. Qaysi oy ko'kadi? Iyul. Zot qanaqa? Keris. Vischa? Visi 4 kilocha chiqadi. Oyoqlar uzun-uzun ekan-ku. Qancha deyapsiz? 2 million? Telefon nomerlari necha? Hozirgi telefon nomeri ketaveradi. Bozoringizni bersin. Mayski. Zot qanaqa? Keres. Vischa? 4 kilo 100. Pulini qancha deyapsiz? 100 dollar kam bor. Telefon nomerlari necha? 91 li. At. 355 54 07. Bozoringizni bersin. Tikka ekan ha. 4 kilo 600. Zot qanaqa buni? Turk bilan keres. Vischa 4 kilo 600. Cho'jam bu? Aprel cho'jasi. Aprel cho'jasi. Puli qancha aka buni? 100 dollarmi? 200 dollar. Bunisicha? 2 million. 2 million. Vischa? 4 kilo 100. Zot qanaqa? Ha? Keres, keres. Keres ekan. Aprelniki dedingizmi? Aprelniki. Telefon nomerlari necha endi mana shu ikkitasiga? 91 li. Ha? 355 54 54 07. Akamlar katta parvozlar. Qanaqa qilib boqish kerak, nima qilish kerak o'rgatib ham qo'yaveradi. Behijob. Bozoringizni bersin. Qaysi oy ekan? Ha? Tula vischa? 4,5 kilo. Zot qanaqa? Karis aka. Puli qancha? Puli 2 million. Telefon nomerlari necha? Aytaylar. 697 71 17. Kodi necha edi? 90 li. Bozoringizni bersin. Qaysi oy aka bu? Mayskiy. Vischa? 4 kilo oshiq. Zot qanaqa? Pulini qancha deyapsiz? 1,5 million. Telefon nomerlari necha? 94 li. 158 34 48. Bozoringizni bersin. Qaysi? Hash. O'tkali. O'tkali ekan. Zot qanaqa? Turk. Turkmi? Keris. Vischa? 4 kilo 200. Pulini qancha deyapsiz? 1,5 million. Telefon nomerlari necha? Aytavering. Ha, bozoringizni bersin. Mek yo'lli 50 ming so'mdan ekan. 1,5 yil bo'libdi. Vischa, vischa. Ha? Visi bir 5,5 kilo bor. Zot qanaqa? Bilmas ekanmiz. Mek yo'lli 300 mingdan ekan. Bittasi tulab, bittasi cho'ja. 500 ming ekan bu. Donasi? Donasi 500 ming ekan bu. Zot qanaqa bularni? Keris. Keris. Bu xo'roz, bunisi makyon. Telefon nomerlari necha? Telefon nomeri yo'q aka. Telefon nomeri yo'q. Bozoringizni bersin. Zotini shalpang deyiladimi buni? Zot shalpang. Vischa? 5 kiloga yaqin. Visi 5 kiloga yaqin. Qaysi oy ekan? Yoshiga to'ldi. Yoshiga to'lgan. Pulini qancha deyapsiz? Puli 1 million. Telefon nomerlaringiz necha? Telefon yo'q. Ayting. Yo'q. Telefon yo'q ekan. Bozoringizni bersin. Yanvar, Yanvar. Zot qanaqa? Vyetnam. Vyetnam vischa. 4 kilo 800. 4 kilo 800. Pulini qancha deyapsiz? 5 million. Telefon nomeri necha? Telefon nomer. Yo'q, bu boshqa video-ku. Ayting qani? 94 li. 99 99 li. 99 li 900 55 75. Akamlar ertalab 73. Ertalab cho'chma chiqqan ekanlar, o'shanga o'zlari yaxshi chiqmayapti, topib olmaysizlar. Nima choy ichmaymi? Aka ertalab choy ichuvdingizmi? Choy ichganmiz, kalla go'shtlar bilan. Gap yo'q, kalla go'shtlar bilan choy ichgan ekanlar, yasha. Bozoringizni bersin. Maki yo'lda qanchadan u yaltiradi ya bular? Neki yo'lda 400 mingdan aka. 400 mingdan. Qaysi oy eki? May aka. Mayski. 6 oylik. Mana bedana patlan zot qanaqa edi? Bu aka Koreysga Xitoy aka. Koreysga Xitoy. O'zi bular tuxumdami? Tuxumda aka. Tuxumda. Uchalasi tuxumda, bittasiga 5-10 kun bor. Uchalasi tuxumda. Puli qancha? 400 mingdan. 400 mingdan. Xo'roz qaysi oy eki? Hamtana hammasi mayskiy aka. Mayskiy hamtana ekan. Vis necha kilo chiqadi cho'jani? 3 kilo 600, 3 kilo 700. 3 kilo 700 chiqadi. Zot qanaqa edi? Koreysga Xitoy. Pulini qancha deyapsiz? Cho'ja 600 ming xo'roz. Telefon nomerlarini necha ketaveradi? 91 li. 91 li. 174 174 66 66 00. 00. Mak yo'ldan tiniq boqib qo'yibsiz. Hali cho'ja aka bilan Ismi kerak emasmi? Bozoringizni bir bersin. olib qo'yasizmi? Bunga ham shu telefon nomeri ketaveradi. Bu zot qanaqa? O'sha aka Koreysga Xitoy bu. Koreysga Xitoy. Vischa? Visi 4 kilo 200. Vis 4 kilo 200. Puli qancha? 1,5 million. 1,5 million. Qaysi oy eki? Bu aka martda bo'shi. Hayitda chiqqanda. Mart bo'shi ekan. Hayit oy bo'lib chiqadi. O'sha telefon nomeri ketaveradi. Bozoringizni bersin. Koreya, Dubay, Hakimjondan olingan. Koreya, Dubay. Vischi? Visi 6 kilo. 6 kilo. Zot qanaqa? Qanaqa Hakimjon desang? Mana shu kishi Koreya bir o'zlari olib kelganlar. Ne gap yo'q. Bitta samolyot ovora qilib. Qaysi oy eki bu? 4 yil. Puli qancha deyapsiz? Ha? 1 million. Telefon nomeri necha? 91 li 353 15 11 Hakimjon. 15 11 Hakimjon. Bozoringizni bersin. Ha? Dakanaka vischa? 4,5 kilo. Qaysi oy eki? Tula. Puli qancha? 500 ming ekan bor. Telefon nomeri necha? Aytavering. Aytavering. Telefon nomeri yo'q ekan. Bozoringizni bersin. 10-may. Zot qanaqa? Filippin. Filippin vischa? 4 kilo 600. 4 kilo 600. Pulini qancha deyapsiz? 1,5 million. 1,5 million. Telefon nomeri bermasa qoldi. Bozoringizni bersin. Ikkalasi ham may oxirisi ekan. Bular zot qanaqa endi? Turk karis faqat turk karis chiqadi. Turk karis. Vischa? Visi bittasi 3,5 kilo, bittasi 3 kilo 800. Mashinasi necha kilo? Bunisi 3 kilo 800. 3 kilo 800, mana 3,5 kilo. Puli qanchadan tog'a? Puli 1,5 million. Alaykum assalom. Puli 1,5 milliondan ekan. Deysiz? Telefon nomeri atmasa qoldi. Bozoringizni bersin. Makyo'llar bir tula ekan. Tuxumda emas bular endi? Yo'q, endi kiradi. Tuxumda emas ekan, endi kirar ekan. Pulini qancha deyapsiz? 1 millionda. Zot qanaqa bular? Nemis. Nemis ekan. Telefon nomerlari necha? 93 li. Ha? 64 19. 120 64 19 ekan. Bir tula kul 300 ming. Bu ham mana shu tog'adan. Telefon qilaverasizlar. Bozoringizni bersin. Mekiyo cho'jami? Qaysi oy ekan? Ha? Qaysi oy ekan? Mekiyon iyul ekan. Puli qancha mekiyon? 300 ming. Mana xo'rozchi, cho'jami ham? Tulak. Bir tulami? Ha? 2 tula. Veschi? 4 kilo. Zot qanaqa? Turk ekan. Pulini qancha deyapsiz? 1 million. Telefon nomerlari necha? Obid O'lgur. Ha? Telefon nomeri yo'q ekan. Bozoringizni bersin. Anjon? Yescha yesa. 4,5 kilo. Cho'jami? 15 may. Qancha deyapsiz? 1 million 200 ming. Mana ham sizdanmi? Kulmi bu? Kulmi? Veschi? 4 kilo 200. Cho'jami? Qaysi oy cho'jasi? Ha? Bo'yasiga yetibdi. Puli qancha? 1 million 200 ming. Telefon nomerlari necha? Yo'q, bu kishi telefon tutmaydi. Voy, mani kulli so'raganlar ko'p bo'ladi-da, qarang. Sotilib ketadimi? Zo'r ekan-da. Ana ham sizdanmi? Endi hammasiga ketaveradi. Buni zoti qanaqa? Sizniki emasmi? Zotini ham bilmasa kalla, visini ham tortmaganlar kalla. Qaysi oy ekan? Oyini ham bilmayman. Bilmasa kalla. Pulini bilarsiz, pulini qancha? 1 million. Ana sizdan qolganlar ham? Puli 1 million. Bu qaysi oy ekan? Iyunniki. Veschi? 3,5 kilo. Zot qanaqa? Keris. Puli qancha edi? Puli 1 million. Buchi? Ha? Sizniki emasmi? Telefon nomeri nechi mana shu ikkitasiga? 94'li. 94'li. 409 0705 ha? 0205 bozoringiz bersin. Zo'r ekan. Zo'rmi, xo'rozmi? Qaysi oyki cho'ja? Ha? Qaysi oyki? Bilmayman. Necha pul deyapsiz shuni? 100 ming ekan bor. 100 ming ekan bor. Mana uchi? 100 ming ekan. Ha? 150 ming ekan bor. 150 ming ekan bor. Bu qaysi oyki? Bu qancha? Ha? 700 ming ekan bor. Qaysi oyki bu? Aprel. Zot qanaqa? Keris. Veschi? 5 kilo 300. Pulini qancha deyapsiz? 700 ming ekan bor. 700 ming ekan bu. Telefon nomerlari necha mana shu uchtasiga? 94 271 771 271 1038 ha? 1038. Bozoringizni bersin. Aprelskiy. Veschi? 4 kilo. Zot qanaqa? 1 million kam bor ekan. 400 ming qilyaptilar. Zo'r ekan. Makiyo tulami? Tula, bir tuladan o'tgan. Bir tuladan o'tgan. Zot qanaqa? Zati Tailand yo'q. Tailand. Makiyonni qancha deyapsiz? 600 ming. Makiyon 600 ming ekan bu. Telefon nomerlari nechi tog'a? Ya bu satilib ketadi aka. Ya aytaverak. 94'limi? 93'lü. 93'lü. 813. 813 77 71. 77 71. Bozoringdan bersin. Qaysi oyki bu? Sentyabr. Vischi? 4 kilo 200. Zot qanaqa? Ha? Aralash. Puli qancha deyapsiz? 1,5 million. Telefon nomerlari necha? 50 907 00 93 96 96. Bozoringiz bersin. Yanvar aka. Zot qanaqa? Zot xo'roz. Pulichi? Ha? Tula, nechta tula? Yoshiga to'lgan. Puli nechi pul deyapsiz? 1 million kam bor. Telefon nomerlari necha? Aprelniki. Zot qanaqa? Salpong. Vischi? Visini bilmasak alla. 4 kilo bor. Pulini qancha deyapsiz? 1 million kam bor. Telefon nomerlari necha? 93 192 53 93. Bozoringiz bersin. Makiyon 200 ming. Qaysi oy ekan? Qo'ymas, yil. Yil tulami? Bir tula ekan. Covidda o'chirganmiz emas. Mana cho'jachi? Cho'jamas, bu ham tula 1 yillik. 1 yillik. Nechi pul? 300 ming. 300 ming. Zot qanaqa? Xudo xolasa makiyon yetamiz. Makiyon 300 ming. Bir tulami? Ha, bir tula. Bir tula. Sizgami? 100 yillikka. Bedanapat karis ekan. Mana cho'jami? Ha, bu cho'ja. Vischi? Nechani bilmaymiz. Yig'ilgan 4 kilo. 4 kilo, 4 kilo bor. 4 kilo bor. Zotchi? Zoti o'sha karis shamo. Karis shamo. Pulini qancha deyapsizlar? Puli 500 ming deyapmiz. 500 ming ekan bor. Telefon nomerlari necha? Telefon nomer Bozorova. Bozorvoy aka. Bizniki bilasizku Bozorova. Ha, bozoringni ham bersin. Qaysi? Mana shu oy 2 ekan. Vischi? 29-yil 1 yosh. 4 kilo. 4 kilo. Zot qanaqa? Koreyskiy. Puli qancha? 1 million. Telefon nomerlari necha? 90 552 76 66. Ha? Bozoringiz bersin. Zo'r. Tuxumga kirgan nechi pul deyapsiz? 700 ming tuman. 700 ming donasini ha? Ha, donasi 700 ming. Zot qanaqa bilan? Ha, yaxshi deyishadi. Qoni toza deyishadi. Qoni toza ekan. Uncha tushunmadim. Ulan bu ichkarida yurgan. Bunisi qancha? 700 ming. Tulami? Yo'q, cho'ja endi. Mart cho'jasi ekan. 90 260 32 00. Zo'r qarab qo'yibdilar. Bozoring. Cho'jami bu? Ha? Qaysi oyki? Mart. Martki. Zot qanaqa? Zaten bilmayman, sesarka ekan. Zo'r ekan ha. Vesi necha kilo chiqadi? 4 kilo 8. 4 kilo 8. Pulini qancha deyapsiz? 1,5 million kam bor. Ha? 97 li? Ha. 370 48 82. Zo'r ekan, gap yo'q. Cho'ja bahorgi ekan. Zot qanaqa buni? Zotini bilmasak alla. Vischi? 3 kilo bor ha, 3 kilo bor. Pulini qancha deyapsiz? Ha? 500 ming. Telefon nomerlari necha? Telefon yo'q aka, bozoringizni bersin. May 18 ekan. Zot qanaqa? Koreyskiy. Vis 3 kilo ekan. 700 ming ekan bor ha. Telefon nomeri necha? 93 li. 945 0014 ha. 0019. Bunga ham shu nomer ketaveradi. Bu ham o'sha ekan. Zot qanaqa edi? Keres. Vis bir necha kilo chiqadi? Vis 4 kilo atrofida. Puli qancha edi? 700 ming ham bor. 700 ming ham bor. Telefon nomeri o'sha ketaveradi, bozoringizni bersin. Qaysi oyiki bu? Mayskiy zot qanaqa? Shamo. Vischi? Ha? 4 kilo? Puli qancha? 1 million kam bor. Telefon nomerlari necha? 93li. Ha? 948 85 90. Bozoringizni bersin. Qaysi oyiki bu? Mayskiy zot qanaqa? Karis? Vischi? 4 kilo? Puli qancha deyapsiz? 1,5 million, ha? Hozirgi nomer bunga ham ketaveradi, telefon nomer. Bozoringiz bersin. Aprel 15. Zot qanaqa? Karis. Vischi? 4 kilo. Pulini qancha deyapsiz? Qancha? 1,5 million. Telefon nomerlari necha? Ayting endi. Ayting. Ayting. 99lik. 863 77 12. Bozoringizni bersin. May 2. Zotichi? Kerismi tog'a? Ha? Keris. Vischi bir 5 kilo bormi? 3 kilo 800. 3 kilo 800. Puli qancha? Bir qaysi oyiki bu? Men bilmayman, men ham olganman bunga ko'raman. Zotichi? Zoti. Vis 4 kilo chiqadi? 4 kilo. Pulini qancha deyapsiz? 100 dollar kam bor. Telefon nomerlari necha? Telefon yo'q. Bozoringiz bersin. Qaysi oy ekan? O'tkalgi jo'ja. Vischi? 3,5 kilo. Zot qanaqa? Zotini bilmasak alla. Pulichi? 500 ming. 50 800 92 76 92. Bozoringizni bersin. 510 ming bitdilar. Bermayaptilar 510 ming. 99lik 394 12 25, ha? Bozoringiz bersin. Dekabr zot qanaqa? Koreya. Vischi? 4,5. Pulini qancha deyapsizlar? 150 dollar. Telefon nomerlari necha? 88lik. 88lik. 217 42 22. 217 42 22, ha? Bozoringizni bersin. Qaysi oyiki bu? Aprelda. Aprel. Vischi? 4 kilo. Zot qanaqa? Zotda keris. Keris. Pulini qancha deyapsiz? 100 dollar kam bor. Aytaylik telefon nomer. 88lik. 88lik. 828 828 0286. 0286. Bozoringizni bersin. 200 ming beryaptilar. 200 mingga bular bermayaptilar. 4 kilo 300. Zot qanaqa? Aprelniki. Zot qanaqa? Otasi kerisida, enasi o'zimiz bo'lsa kerak. Mana bu joydan olganman. Otasi kerisida bergan. Qancha deyapsiz? 100 dollar berdim bular. 100 dollar kam bor. Ha, kerisida da yo'q, odam so'raydi. Vesi necha kilo edi? Vesi 4 kilo. 4 kilo. 4,5 kilo ashlar. 4,5 kilo. Mana zot qanaqa? Yerga ketib qoldi-da, zirani pastroq. Pastni ko'rsatayotganingiz bilmayapti-da. Buni zotini aniq bilmayman. Sisarkada. Vesi necha kilo chiqadi? 4 kilo 300. 4 kilo 300. Qaysi oy ekan? Aprelning 10ida chiqqan. Aprelning 10. Pulini qancha deyapsiz? 100 dollar deyapsiz. 100 dollar kam bor. Narigisichi? Chekkadagimi? Ha. Chekkadagi ham narxi shunaqa, u 20-aprel. 20-aprel. Narxi 100 dollar. Visichi? Visi 4 kilo. 4 kilo. Zot qanaqa? Zoti turkmi? Bilan deysiz. Telefon nomerlarini nechi endi hammasiga? 8lik. 88lik. 828. 828 0286. 0286. Hazrati Shohdan. Bozoringiz bersin. Ha, 15 oylik. 15 oylik. Veschi? Vesi 4 kilo 900. 4 kilo 900. Zot qanaqa? Xo'roz Xo'roz. Pulini qancha deyapsiz? 2 million. 2 million. Telefon nomerlarini nechi? Yo sotib yuboramiz. Aytavering. Kul qaysi oy ekan? O qaysi oy aka bu? Aprel. Aprel. Vesi nechi kilo chiqadi? 4 kilo 200. 4 kilo 200. Puli qancha? 1,5 million. 1,5 million. Telefon nomerlarini nechi? 294 55 66. 294 55 66. Kodi nechi? 99. 99lik. Bozoringizni bersin. 500 ming. Kul ekan. 500 ming qilishyapti ekan kulga. 400 ming qilishyapti. 1 million deyaptilar. Qaysi oy ekan bu o'zi? Aprel. Zot qanaqa? Shamo toza royal shamo. Shamo. Veschi? 4 kilo 200 bor. 4 kilo 200. Qaysi oy edi? Qaysi oy edi? Aprel. Aprel. 93lik 409 86 06. 93lik 409 89 06 mi? 86 06. 86 06. Bozoringiz bersin. Qaysi oy eki bu? 600 ming ekan bor a? 600 ming ekan bu. 11 oylik. A veschi? 4 kilo sho'ro. Pulini qancha deyapsiz? 600 ming. 91lik. Ha? 350 00 71 aka. Bozoringizni bersin. Aprellik veschi? 4 kilo 700. 4 kilo 700. Zot qanaqa? Tayland. Tailand. Puli qancha? 1 millionga olindi. Qancha? 1 millionga olindi. 1 millionga olishibdi. Ne gap yo'q, zo'r. Barishdan so'kmay qattiq. 91 344 84 50 telefon nomerlarimiz jigarlar. Dastavka ham bor. Pishirib ham berilaveradi borib, to'y poylarga ham. Faqat shanba bozori shanba kuni, yakshanba kuni bo'ladi. Shanba kuni Ziloniy bozorda, mikrorayonda. Bozor kuni Remeke bozorida. Ali Ibrohimjon. Paranda bozorida, Namangan. Bu no'xatga yemabsiz, bu dunyoga kelmabsiz. Avuf. Ha, qarang no'xat sifatini. Vashshi zo'r pishganda jigarlar. Hali odamini Pishiriqlar arzon jigarlar. Tuxum kolbasalarni ham pishirib berilaveradi. Mana jigarlar. Qachon bir o'tiramiz deydi-ku o'sha joyda shu yer. Piyozlardan qo'shib beramiz. Qachon bir o'tiramiz deylik. Xormaylar usta aka. Ishlar bo'lyaptimi? Yashang, sog' bo'ling. Mana kofelar zakasni. Kelaverasizlar. Savdolar bo'lib turibdimi opa? Yashang, sog' bo'linglar. Yashang. Namangan no'xatini yemabsizlar, bu dunyoga kelmabsizlar jigarlar. Bu no'xat yo'l ullarisizlar jigarlar. Jigarlar Namanganimizga kelinglar, mehmon qilamiz. Endi bu no'xat yo'lini ullarimizda. Voy dod, nima bo'larkin endi? Sog' bo'lasizlar. Ha, Bilolxon no'xatlari zakasni edi. Savdolar bo'libdimi? Ha, yasha. Mana no'xatlarimiz ham tugab qoldi. O'g'limni. Ha? Kelishaveradi akalar Bilolxon. Har bozor, xudo xolasa. Yashani. Bozoringni ham bersin. Mana o'sha Namanganning eng mashhur pirojki. Rasuljon ustidan pirojkilari mana. Odamlar 1 soatlab ham очередь da turadi-da. 1 soatlab. Mana keldilar. Qo'chqor go'shtida jigarlar. Buni yegandan keyin uvillanadi-da, Mana uvillari. yarim soatdan beri очередь da turibmiz. Turistlar ekanda. Buni yeb olgandan keyin uvillasizlar jigarlar. Au deb. Yangi qo'rg'ondan keldik, bilishagani doim har hafta kelamiz bilishagani yarim soatdan beri очередь da turibmiz. Yana yarim soatdan keyin очередь tegadi, mana 1 soatdan keyin bilish yeb qaytib ketamizda endi. Bilishchi mazasiga nima deysiz? Bilishi zo'rligi uchun kelamizda. Hamma ishimizni tashlab bilish yegani kelamiz shu yerga. Boshqa ishimiz yo'q. Faqat bilish yeb qaytib ketamizda. Yashaqan mikrofonni ko'raylikchi. Mikrofonga gap yo'q. Sog' bo'ling. Jigarli mazasiga вообще gap bo'lishi mumkin emasda. Mazasiga. Qo'chqor go'shtida. Успеть qila olmaydi, pishirib успеть qila olmaydi, клиент ko'pligini. Negativ yozmasdan, yaxshi fikr bildirib qo'yasizlar, baraka topkunlar mana shu. Yomg'ir, qorlarda ham shular xalqqa xizmat qiladi. Har kun Namangan bo'yicha hamma bozorda aylanib sotib yurishadi. Очередь da turadi odamlar. Rasuljon aka hormang-da. Ishlar bo'lyaptim. Yasha. Telefon nomerlar 94 277 85 23. 85 23 ha? Osh bo'lsa kelaverasizlar. Kelaverasizlar jigarlar. Yakshanba kuni Namangan RMK parranda bozorida bo'lishadi. Ha, albatta. 50 ta очередь bor. Keladiganlarga tilagingizni aytib qo'yay Abdurasul aka. Yaxshi ishtaha. Kelaverasizlar akalar. Xizmatda. Qo'ya, qo'chqor go'shiga. Hamisha xizmatda. Ha, bozoringizni bersin. Ana jigarlar, Aydin Namangan no'xatlari bor. Go'shtini qo'yaman. Ha, shundan olsin. Do'stim bilan qarani jigarlar. Aydin Namanganda no'xatlar. Voy dod, endi nima bo'larkin? Voy dod, voy dod. Avuf degan shunda. Ha, qarang, go'shtlarni. No'xatlarimiz shanba bozor bo'ladi xolos. Shanba kuni mikrorayon bozorida, Zeloniy bozor. Yakshanba kuni Namangan RMK parranda bozorida bo'ladi yakshanba kuni. Telefon nomerlarimiz 553 33 97. Dastavkalar ham bor, pishirib ham berilaveradi to'y po'ylarga. 90 bilan boshlanadi. Shu yerda emas. Odam rosa ko'p. Muhammadjon no'xatlari. Kelaverasizlar jigarlar. Aydin Namangan jigarlar. Aydin Namangan. Au degan. Odam ko'pligini qarang. Muhammadjonni no'xatlari. Ishtahani ochaveryapmizmi jigarlar, kelaverasizlar-da, mehmonimiz bo'linglar. Namanganimizga kelinglar, mehmonimiz bo'linglar. Kutib qolamiz. Ikkita gap bo'lishi mumkin emas. Kishiga bu. 2 kishilik ekan, 2 qo'y kishilik. Usta hormang. Salomat bo'ling. Yasha, tenjaningiz sog' bo'lsin. Yasha ana, yasha ana. Zalini qilib. Gap bo'lishi mumkin. 2 qo'y.